Yo, assalomu alaykum, assalomu alaykum, Rizoboyda ashaddiy muxlislari. Mana bugun 4-aprel 2025-yil sanasida turibmiz. Gofralarda akalar mana. Fermer akalarimiz. Narxini tezlataverish kerak. Skidka narxlarda, o'ttin narxlarda bo'lib ketdi-yu. Uydagi raqamlarga shunday telefon qilasizlar. Shunday moshinchaga bosamiz, chiqarib yuboramiz akalar. Turli tumandagi kattasidan tortib 100 dan tortib 500 gacha bor akalar. 100 dan tortib 500 gacha. Va firmalarimiz keldi. Firmalarimiz ham kelishilgan holda доставка xizmatlarimiz ham bor akalar. Firmalarda akalar zo'r keldi mana. Tezlataverish kerak. Manzil Jamasi Mingbuloq.